Hozir men sizlarga beradigan taklif реальный taklif. Do'konga kelganinglarda tugab qoldi, qolmadi degan narsalar bo'lmaydi. Bemalol Velmona Посуда do'koniga kelib, sarpa uchun 200 dollarga to'liq 12 kishilik stol, stul uchun набор yig'ib ketishinglar mumkin. Ha, atiga 200 dollar evaziga. Pul solganda menga qarab kulib qo'ydi. Jimjit xonim, meni jonim, peshta, pesh peshta. Qaramasdan nereye gideceksin, peshta, pesh peshta. 200 dollarlik набор imizni ichida mana shunaqa Velmona brendiga tegishli original, zarlari juda ham chiroyli ishlangan 12 kishilik, jami 60 ta narsasi bo'lgan посуда набор bo'ladi. Bunga moslab Carolina brendidan oyoqlari 3 этаж toshlar bilan ishlov berilgan original bagima набор bo'ladi. 8 ta chaqi, 2 ta shokolad, 2 ta meva vazasi bo'ladi. 12 ta original tilla zarli фужер bo'ladi. 12 ta qoshiq, 12 ta vilka bo'ladi. Undan tashqari mana shunaqa chiroyli печенница sidan ham 2 dona bo'ladi. Jami stol uchun ushbu to'plamni bizning Velmona Посуда do'konimizga kelib, bemalol 200 dollarga, 2 million 400 ming so'mga xarid qilib ketishinglar mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham bor. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz.